O'zbekistonda yangilik, akalar. Oldin darvozani mana shu joylari chang bo'lib ketsa, mana shunday qilib ichini atib bo'lmasdi. Akalarimiz yangilik qilishib qo'yibdi. Mana shu setkasini shunday olasiz, bemalol artib artib shunday joyiga o'rnashtirib qo'yaverasiz, болт gaykali bo'ladi. Shunday orqasidan qotirib qo'yasiz, umuman bilinmaydigandan bo'ladi. Akalar, mana shu ixtiroga bittadan layk bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, darvozalarni оптом arzon joyga yetib kelganmiz. Mana shu darvozamiz, akalar, lazerli fason, ikki qavatli bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, shu mana shu olinadigan bo'lsa, 1 300 000 bo'ladi. Olinmaydigan qilib bering deganlar uchun 1 200 000 so'mdan. Bundan tashqari Dubay ikki bor, akalar, o'ta номер один i, O'zbekistonda yangiligi bo'ladi. Шумка li zo'ridan bo'ladi. Ikki qavat, 108 лист larda bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 1 400 000dan. Доставка si O'zbekistonni 12 ta viloyatiga bepul bo'ladi. Bu yerda darvozalarni eng arzoni 450 mingdan boshlanib, 1 500 000gacha tayyorlab berishaveradi. Xohlovchilar uchun high-tech fason, taroqli fason va mana bu yerda taroqliga high-tech fason aralashgani ham bor. Ekran pastga telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa, bizni kanaldan chiqqanlar uchun chiroyli narxlarda скидка larni qilib berishadi. To'liq videosi Eldor YouTube kanalida. Akalar, mana shu qanchalik darvozaga o'xshaydi? 1,5 million, 1 400 000lik darvozani nimasini beradi, akalar? Narxi 1 million so'mdan, O'zbekistonda 12 viloyatiga bepul. Ekran pastida telefon raqamlari, bemalol aloqaga chiqarsa, xudo xohlasa, chiroyli narxlarda скидка lar bilan qilib berishadi. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumanidan bo'lyapti. Pastda telefon raqamlari, aloqaga chiqarasizlar.